Hammaga salom, sizlar bilan Rich Gaming. Bugun sizlar bilan GMM Granny'ni ulab o'ynaladigan versiyasini o'ynaymiz. Qani bo'lmasam boshladik. Davay, birinchi kun. Adashmasam. Day 1. Biz 60, ping 152, 168 shunaqa bo'lib o'ynayapti ping. Men вообще boshqa joydan paydo bo'ldim, sen вообще boshqa joydan. O, mana bu narsa bilan hozir men ketdim, qirqib kelay. Mana sen. Qo'rqmay o'ynayver. Men bu o'yinda pro master bo'lib ketganman. Care drop degan narsa bor ekan. Oppa, o'lib qolmasang, billa. Mana shu Granny yomonda bor-ku. Orqadan qo'llab yuraveradi. Tezroq keyin mana bu yoqqa tushib jiss etib uzib tashlasak bitta uramiz. Oppa, endi bu bizga kerak emas. Go'zalinoni birinchi mashinani kalitini topishimiz kerak. Qayerda o'lding? Voy, billa, endi men ham o'lishim kerak. Keyin ikkinchi kunga o'tamiz. To'xtada. Men ozgina ishlarni qilib olay. Xo'sh, bu yoqda ikkita joylarni ochamiz. Mashinaniki. Qurolni narsasi. Bu yoqda bossam, ha yo'q. Ha, bu o'rgimchakni oldiga tushganda kerak bo'ladigan narsa. O'lib qolmasam bo'ldi. Yo, yaramas Granny. Voy, mana bu narsani ham topuvdim, kar batareyani. Men endi hozir buni mashinaga qo'yib kelishim kerak. Xo'sh, tez. Etib qo'yamiz. Granny faqat kelib qolmay iltimos, biz yoraman. Yup basharingga yetdim. Jim o'tib ketdi. Xullas, sal qoldi. Endi borib, yo'q, faqat emas. Ketdik, yaxshi. Qochib qutula oldik. G'o bo'lib qoldim-ku. Yo'lda qochdi. Ey, paydo bo'ldingmi? Unga xos arvohmi? Oppa. Qaytib ketdi. Uy, o'zim oldiga tushibman, qo'p qoldim. Hop. Orqadan kelyapti orqangizdan. Bildim. Mashinaga buni qo'yamiz. Buni ochib tur. Qanday hozir kelyapti-ya u? Yo'q. Ha, hali uzoqda ekan. Xo'sh, endi qoch. Nima bunday qilib tursam o'tib ketolmas ekan. Bunday qo'ysam xarita. Endi buni tarjima qilib chiqishim shart emas. Kim o'ynagisi kelsa kirib mana shu yoqqa kelib tarjima qilib olaveradi. Tarjima qilgisi kelsa. Oppa. Bu yerda ham arzigulik hech narsa yo'q. Tashqarida ham hech narsa yo'q. Granny ichkaridami? Hatto bir anaqa qushda ovqat bor ekan. Ha, bilaman. Och, buni ol. Xo'sh, endi buni olib borib, voy, lekin dahshat qo'rqib ketdim-da. Peter, ha, o'zing tush qopqonga. Yaramas, o'zi tushmaydi ham buni. Xo'sh, bu video kesilmaydi. Hamma joyi qo'yiladi. Mana yerda qizil tugma bor ekan. Yana o'tib ketdim. И bekor o'tdim-da, lekin bor Gwendan Greenni hozir ko'rib keladi. Qayerda surish kerak edi? Ha, mana uni bossa o'sha yoq surilardi. Esimga tushyapti. Sekin orqasidan kelyapti. Xo'sh, O'sha tomonga kelyapti. Granny yerda. Bu yerda emas. Mana. Qani? Mana sen. Yo'q, shu yerda turgan ekan. Yara emas. Qolmadingmi? Hop, endi oshxonani bir ko'zdan kechirib chiqish kerak. Hoppa, ochil. Special K вообще bu. Qayerda edi specialni joyi? A, bo'ldi, esimga tushdi. Ancha uzoq edim kundan. Voy, blin, ikkinchi kun. Mana ikkinchi kun ham boshlandi. Xo'sh. FPS 60, ping 151, 157, 140. Даже. Anani oldida tug'ildik. Mana, yo'q, men boshqa xonada tug'ildim. Bitta xonada tug'ilganmiz. A, yo'q, bitta ekan. A, mana kalit. Men hozir o'rimchakni oldim. Special key. Special key man yo'q. To'xta, hozir chiqadi-yu, mana shu yoqqa tushay. Special key turibdi chunki bu yoqda. O'lib qolma, maylimi? Mana. To'xta, uni olma, men o'zim borib bu special keyni qayerda turishini ham bilaman. O'lib qolma, o'lib qolma. Qayerda edi? Yo'q, bu yoqda emas edi. Special keyni joyi mana bu yoqda edi. Uy, yaramas Granny. Xola. Ochil. Yo'q, bu yoqda ham emas edi. Mana shu yoqda. Bu boshqa joy-ku, blin. Вообще esimda yo'q special key. Xo'sh, bu menimcha kichkina o'rgimchakni joyi. Xola, kelaverar ekanda. Mashinaga kerakli narsalar ular oldiga borib qo'yolmi? Da. Tez, tez, tez yugurib chiqib ketaydi. Eshikni shunday yopib olay, ko'rmasin meni. Bo'ldi. Aha. Ih. Anaqa mayerda qisqich. Ih. Salmon. Qisqich. A, bo'ldi, uni ishlatib bo'ldim. Xo'sh, Granny kelmayaptimi? Spa. Yoki kelyaptimi? Yo'q, Granny ham kelmayapti, chiqaverayapti. Asta, asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta, asta. Eshigim ham bo'ldi. Xo'sh. Last player died dead by spider. Oxirgi o'yinchi o'rimchak tufayli o'ldi. Lekin u o'tirib tursa, u o'lishi kerak edi yoki uni go'sht bilan chaqirib turish kerak u menimcha. Sen ham shardan tirildingmi? Okey. Uy, g'odir-budir yuryapman. O'zimga yoqmaydi-da shunday yurish. Hop, hoppa. Hoppa. Da. Voy, bu Granny hamma joydan qo'qqisdan chiqib kelaverar ekanda. Meni oldimga kel. O'rgimchakni oldiga boramiz. Billa. Voy, o'lib qoldim. Wow. Granny hozir oshxonada, men senga aytib turaman. Granny oshxonada, sen u Grannyning tepasidasan. Qara. Men o'lgan joyga kel. To'xta, to'xta. Kelyapti, Granny kelyapti. Chiqoq. Aytdim Granny kelyapti deb. Day tour xullas. Boshlanadi hozir. Yana o'sha joyda. Qon basharamda qon bilan uyg'ondim. Keyin buni bir lava modida ham o'ynab ko'ramiz, a? Okey. Ey, to'xta, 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 meni orqamdan kel. Beri kel, beri kel. Voy, Granny uzoqdan ham ushlab olish yomon. Qoch orqangda. Granny. Mana hozir men bir aylanib kelay, opa. Qara, menim oshxonadamsan? Qara, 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 menga qara, mana men orqangdaman. Tez, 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 bu yoqqa kel, Granny. Nimadir oldim men. Oy, Granny! Qanday o'sha qilib? Mana yoqqa ketib turibman, a? Bu yoqqa kel, menga aytib turasan qayerdaligini. Tepaga chiqyapti zirada. Yo'q, Granny emas. Tush pastga. Yerda ichiga kirib ket. Yana. Yana yerda ichiga kirib ket. Ayo, ana shu ana shularda. Hozir men tushaman. Mana. Mana shu yoqda kuzat. Yo'q, bu yoq emas, bu yoq chiqish. Yo'q. Xo'sh, men mana bu yerdan o'tirdim. Suv, laq balchiq. Topdim sizni. Xullas, mana shu yoqda. Hoppa, tashaveramiz, Granny keladi endi. Hozir juv etib o'tib ketadi. O'limchak. O'limchak qayerda? Menga aytib tur. Yo'q, hozir obunachilar 1 minut. Mana, berib tur. Mana, hozir. Mana. Men mana yoqda emas, sen ana shu yoqda bunday qarab, qarab Gren, o'rimchak oyna qayerdaligini ko'rsatib tursang, mana shunday qilib hozir men bir ko'rib chiqay. Ha, mana. Ana shunday kelyapti, kelmayapti deb turdi. Okey. Putinmi? Xo'sh, bu yoqda ochamiz. Hech nima yo'q. Bu tarafi. Siz qayerdasiz? Tepasidaman. Salmon Putin. Chiqyaptimi tepaga? Ha? Ha. Mana shu yerdan kelyapti. Orqaga qaytib ketdi. O'tir. Yana o'sha qizga boryapti. Ha, qara. Voy. Tepaga chiqyapti. To. Sal yaqin borsam nima qiladi? Peter. Ushlab olarkan. Putin. Putin. Yerga qaytib ketdi. Jo'y bechora tez. 5-kun va oxirgi kun. Yutmasak o'lamizmi? Ha? Yutmasak o'lamizmi? Da. 5-kungachami? Day 30, day 20 turarku ularda. 5ta kun. Bugun yaxshi harakat qilishimiz kerak. Ah, bugun. Yo, fantastika, fantastika. Ana uniki, avtomatniki. Yo'q, To'xta, video necha minut? 14, 13. Xullas, sizlarga mana shu joyda bitta narsa. Meni Telegram kanalim bor, o'shanga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, o'shanda ham obunachimizni ko'paytirardik. Telegram kanalim mana shunday rasmi chiqdi sizlarda ekraninglarda. Mana shu kanal. Bu yerlarda yo'q. Mana shuni yo'q, bo'lmaydi baribir. Yo'q, eng kerakli narsalardan biri. Endi otvertkani topish kerak. 2 soat aylanib boraman endi, бля. Bam bam baram baram bam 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 baram bam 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 baram baram. Вообще zo'r. И man Grannyni ozginaga yo'q qilib qo'ya olaman shuni, bilasanmi? Qanday? Qara. Oppa. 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 Qilib olib olaman. Qara, endi ananday qilib orqasiga berkin olsam, bilmaydi. Kelganda o'tirib olsam bilmaydi. Nima? Hozir keladi o'zi. Maslahatim chiqma, o'rgimchak o'ldiradi. Qayerdan o'rgimchak? Ana shu uychada. Ana. Uychada, ana shu. Juda Grannyjonki. Voy, блин, xudoga shukur, keldi. Блядь, hali kelmaydi-yu. Bot. Askin green. Nima chiqdi bu yerda yashil? Askin bir nima chiqdi? Askin bir nima, bir nima. Bir nima. Xullas. Bu yoqda devormi? Ihihi, men seni ko'ryapman. Naynam nakanam gijaladim bamba. Chiqib ketdim. Naynam nakanam gijaladim. Yana o'yinni o'ynaymiz. To'rtlamamni. Pam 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 pam. Bu yoqda video necha minutlik bo'ldi? 17 minutlik video haliyam ketyapti. Xullas bitta o'lgim kelyapti meni. Bilaman, bilaman, bilaman. Бля, esimdan chiqibdi. Бля, umuman esimdan chiqibdi. Блин. Вообще, endi nima qilyapti biz Granny? Nima? Kallamizni uzib tashlayapti. Granny rahm qil. Бля. Kut ekan. Xullas, hammaga xayr, sizlar bilan Rich Gaming bo'ldi. Bu videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi.